Assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilar. Mana hozir Samarqand viloyatiga chiqib ketayotgan stanogimizda obzor qilishni boshladik. Stanogimizga asosangi ishlab chiqarish uchun mo'ljallangan to'qima mahsulotlaridan va kuza mahsulotlari, undan tashqari paralon, shunaqa narsalardan. Avvalo seni qo'shib chaqirib. Xo'sh, stanogimiz 14.5 million so'mlik stanog. Bukilgan detallar har doimgidek shablonlar. Abrazes hisobida bitta butun tayyorlangan karkas abrazes va undan tashqari deko va Milano fasonidan bitta abrazeska olishyapti. Adenli pulga sotiladi ularimiz. Undan tashqari bu yerda tuxum kesilarlari chiqarish uchun mo'ljallangan shablon qoliblarimiz var, tayyorlangan bu narsalar va bitta o'zlari uchun adenli sotdik anaqasini tuxum kesilarga divan varianti mana. Xo'sh. 20 kun oshiqroq o'rgandi bu yerda ish jarayonini, sababi o'sha tuxum kechaklarini ham addenni o'rgandi. Milano deko fasonlarini, polni hamma narsani o'rgandi. Shu hisobiga o'zgina vaqtlari ketib ketdi. Xullas, stanoga mana shu stanog hozir yuklanadi to'g'risi. Bizda endi misol uchun shu habam videolarda ko'rsatib boramiz. Ish jarayonini o'rganishga masalan hozir yurtimizda soat 8-9 atrofi bo'lyapti ertalab hali. Bugun chiqib ketishyapti xolosa. Xullas bizga kelgan o'rganuvchilarimiz shu yerda masalan to'qish sirlarini 100% o'rganadi. Bitayotgan ishlarimiz hozir bolalar yuklashyapti aniqroq. Shitta shunday bitgan holatda ishlarimiz chiqadi. To'qish jarayonlari shitta o'rganishadi aytmoqchi bo'lganimiz. Materiallar ham muammo emas. Materiallar biz o'zimiz material ishlab chiqarmaymiz, lekin sotadigan joylarda manzillari, telefon nomerlarini beramiz. Ular bilan bog'lanib, bemalol o'zingizga kerak savol-so'roqlarni berishingiz ham mumkin bo'ladi. Masalan, ketadigan rato mahsulotlari, oyog'ingizda ketadigan nushkachalari, bundan tashqari o'sha stol-stulga oid mahsulotlarni sotadigan joylar bor. Shularda sizlarga manzillar, telefon nomerlari beriladi. Kerak mahsulotlarni aytsangiz, zaifga bilsangiz, shu zaifga bo'yicha sizga yuklarni tayyorlab chiqarib yuboradi. Xullas, mana Samarqand viloyati adashmasam katta qo'rg'on degan shu katta qo'rg'onlar tomonga bo'lishga stanokni yuklab o'tirib yana videoni davom ettiramiz. Videoni davom ettirish shart emas, qisqa video qilib olamiz. Qadrli do'stlar, bu Samarqandga ketyapti. Bu yonidagi mini stanokchamiz ham Samarqandga ketyapti. Ikkalasi ham Samarqandga. Faqat endi vaqtida farqi bor. Bu ertachiroq, bunisi esa 1-2 kundan keyin chiqib ketadi. Shuni hisobiga biz o'zimizni manzilga ketadigan bo'lsak, Farg'ona viloyati bo'yicha mana Kamar qishlog'i mozor rentimiz 3-chi maktab ichida. 3-chi maktab o'sha har doim videolarda ko'rayotgan nasib bino bo'ladi. Qarasizlar, biz bilan bog'lanib o'zingizga kerak savol-so'roqlarni berishingiz mumkin. Sizlar bilan tanishib olamiz bo'ldi. Videoni kuzatib boring. Video foydali bo'lgan bo'lsa, like bilan bosib, qo'llab-quvvatlasangiz, e'tiboringizga rahmat. Sog' bo'linglar.